Xo'p akalar, assalomu alaykum. Kuninglar yaxshi o'tyaptimi? Ishxonamizga Fingon 508 mashinasini olib qo'yganmiz. Bu mashinaga YouTube, navigator, bir qancha приложенияларni установка qilib taxlab berdik. Ko'rishinglar mumkin. Ishlashlari. Undan tashqari ko'rishinglar mumkin. Yandex, keyin Countercam, Rutube, Yandex Music, Navigator, Wikivideo bemalol qotmasdan chiroyli holatga ishlab beryapti. Ko'rishinglar mumkin. Akalar, xizmatlar bo'yicha bemalol murojaat qilaveringlar. Ishini sifatli va chiroyli qilib bitkazib beramiz. Joninglar sog' bo'lsa, avtofirodan uzoqlashmanglar.